Suvni kontrol etadi Suvni bular. kontrol etadi. Masalan, suvga min qilsa, mana mulkdan sirasi o'chiradi bu. Ishlab yotmaydi. Ishlab yotmaydi. Ham kontakt yo'q esa bu bo'ladi. Nasozlarimiz skvajina ichiga tashab ishlatadigan nasozlar bo'ladi. Например, menda hozir bizda ko'pincha hozir mana yuzikli ko'p qoladilar skvajina. Hop. Bularimiz hammasi yuziga bemalol tushadi. 7,5 kilovatlik, 7,5 150 lik razmerda suv nasozimiz tayyor. Dinamom o'zida, suv nasozi ham o'zida komplekt. Bularimiz motopompani to'qlik qilib bo'ladi. Ha. To'qlik qilib motopompa. Ava 2,2 kilovat 50 lik. Bunchalik yerlarga sug'orib biladi. Endi skvajindan nadan yapdan salmadan lyubiyda olib biladi bular. Uzoq tanaffusdan keyin yana Diyar Dilsadov kanali o'z faoliyatini boshladi. Hammaga assalomu alaykum. Bilasizlar, orada ko'p videolar chiqmay qoldi. Yana video chiqarsa davom qilyapmiz. Xudo xolasa, sizlar ham manfaatli bo'ladigan, yaxshi videolar chiqarishda davom etamiz. Bilasizlar, hozir nov sezon ekin-dikin, sug'orish, yerlarni ishlov berish sezoni boshlandi. Sug'orishga nov kerak bo'ladi. Albatta, suv nasozlari kerak bo'ladi. Bugungi sizlar bilan olib turgan videomiz suv nasoslari bo'ladi. Uning narxlari, nechik turlari bor, hammasini shu videoda yoritib boramiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Kanalimizga podpisatsiya tashlab qo'yishni ham unutmanglar. Videomizni oxirigacha ko'rib, like bosinglar. Esa videoni boshladik. Suv nasoslari haqida narxlari bilan birga ko'rib chiqamiz. Qani ketdik. Bugungi videomiz Voltus Instro do'konida bo'ladi. Shu do'kondagi suv nasoslarini narxlari bilan birga hozir ichana kirib ko'rib chiqamiz. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Bismillah. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Omon turibmisiz? Omon. Ko'p holda ko'rishmadik, video chiqmadik. Shu gam yurish taqi. Siz yaxshimi? Rahmat. Asabiy. Yaxshimi? Hozir sezon bilasiz. Suv nasozlar. Havo. Endi bani ekin-dikin. To'g'ri. Yetadi endi, xudo xolasa. Biz savdoni ko'paytirib tashlabsizlar, berilib bo'sh turadi. Xudo xolasa, dillarni oldik. Green Leaf, ha? Ha, Green Leaf. Green Leaf. Tak. Esa birinchidan suv nasozlarini ko'rsatadi. Bu nechik turdagi suv nasoz bo'ladi? Bular endi skvajina qo'ysam bo'ladi. 32 lik bo'y, 25 lik ekan bu. Bu 25. 25 lik, ha. Xalaqan turda ishlatib bo'ladi. Skvajinacha ishlangan bilan tashlab ishlatib bo'ladi. Bularimiz ham mana shundan. Bularimiz ham shundan. Bular endi vatana qarab hammasi bo'lak-bo'lak turibdi. Tak, hozir masalan 25 lik deningiz 578 ming so'm ekan. 578 ming so'm. Bulardan qaytasi baribir. Endi bu ozroq, ha, bor. Iskil bor. Bunchalik. Bumuz ham shu 25 lik. Bu 25 lik, lekin ulug'roq o'xshaydi. Ha, bular endi masalan bular 550 bo'lsa, bular 750 bo'ladi. Vatana qarab. Ha, vatana qarab puli 865 ming so'm ekan. Vatan bu 25 lik, vatanchalik dedingizmi? 750. 750 vatlik. Bu ne? Bu 671 ming so'm ekan. Bundan arzonroq ekan. Ha, undan arzonroq. Bularimiz ham 550 likdan. Ha, bu 550 lik. Bu ne? Pastakimiz 50 lik. Bularimiz motopompani to'qlik qilib bo'ladi. Ha. To'qlik qilib motopompa. Ha, 2,2 kilovat 50 lik. Bunchalik yerlarga sug'orib biladi. Endi skvajindan nadan yapdan salmadan lyubiyda olib biladi bular. Yo'q, ulug' joylarni ham sug'orsa bo'ladi. Bemalol sug'orsa bo'ladi. Hech muammosi bo'ladi. Bulardan masalan, nav kruglosotga bemalol ishlatib tursa bo'laveradi. Bu filmimiz italyanskiy filmi. Kruglifa filmimiz. Ha. İtalyan filmlarining asosida dillarni oldingizlar. Ha, xudo xolasa shuni dillarni oldi. Tak, buncha so'm shunda. Bumuz 1 million 800. 1 million 800 ming so'm ekan. Tak, bular ham Bu yerda yana 40 likimiz bor. Bular ham skvajinlar uchun asosiy mo'ljallangan. Ishlatsa bo'laveradi. Bularimiz ham vati 800 vatli, ina pullar ham yozib turibdi. 656 ming so'm ekan. 800 vatang. Ha. Bular ne? Bularimiz 32 lik. 32 lik. Vati. Bularimiz ham vati 750. 750. Bahası 780 ming so'm. 780. Bu dik turadigan variant ekan. Hava, Egidel kamalarimiz bular, hava. Bularimiz 550 vat, 25 lik. Ele bundan yana ham Egidellarimiz. Bumuz ham 25 lik, lekin 850 vat. Ha, vatana Pastda, hava. 1200 vat, bularimiz 40 lik. 40 lik, ha? Hava. Tak, shunda 25 liki bu bunun bahasına 593 ming so'm ekan. Bunchalik deysizmi? 1200 ming vati, 40 lik. 921 ming so'm ekan. Bu 25 lik nechalikda 500 vat, bor. 500 vatlısı 562 ming so'm ekan. Bular endi bu yerda yana avtomatik nasozlarimiz da qaytaradi bular. Основной masalan o'ya Aristona qo'yadigan ödekilerden. Ha, o'yin nasozlari bino. Shunday sanaylar. Buni yana shu xatarni Ariston uchun kerak bo'ladigan
Su nasozlarımız. Su nasozlarımız. Bu çesondan çeson açar. Mesela mina Bağımız yine 250'lik. 252 500 ming so'm. 500 ming so'mdan. Bulançalik. Bağımız 37'lik. Puluncha. Bularımız He. bunlar yazıp tuttu. Bam şu 500 atrafı ekan. Ava. Bular 1 milyon ekan. Bulançalik ha. 1 milyon. Bularımız 55'lik. Prosti. 55'lik. Prosti. Bulada su kontrol etadigan sxemada geldi bular. Ha, bu suvni Ava. kontrol etadi Suvni bular. kontrol etadi. Mesela suvga min kalsa, mana mulkdan sırası o'chiradi bu. İşlep yatmaydi. İşlep yatmaydi. Hem kontak yok esa bu bularni. Ha. Bular 5 kontak deb aytiladi bularni. Bu nasozlarni. Shuna bular 1 milyon so'm, 1 milyon 92 ming so'm ekan. Bular ne? Bular yine kontaktlarimiz. Kontaktli bular. Ava bularimiz yine 55'lik. Katta kontakt bilan 55'lik yine. 671 ming so'm. 671 ming so'm. 671. Bular ikki variantlar. Bularimiz 750'lik. 750 ming so'm ekan. 765 ming so'm ekan. Bu Ava, 750 bular- watt ishlang. Ava, bundan yine 750'likdan bor. Yani kontaktlı He, bu su ya kontrol etadigan. kontrol etadigan bunda yana 1 milyon 100 ming so'm ekan. Bular 750'likdan. Bular nechikina? Bularimiz endi yuqoriga bosimchanli beradigan nasoslar bular. DP. Ava. Ustalar uchun. Ava, ustalar uchun. 620 ming so'm ekan yana. Ichalik bu. Bir Bularimiz ham 550, 550, 750 hammasidan bor. aha. Bu nechik varianti? Yo'q, bularimiz elektr dvigatel bular. Ha, dvigatel. Çeson bularni aytib o'tdik-da. Dvigatellarimiz ham bor. Dvigatellarimiz ham hamma turidan bor. Ovoz. 1 kilovatdan tutib ta 30, 40, 50, 100 adam hamma kilovatdan bor. Bu nechiki? Ularimiz ham shu. Bam 3 dvigatel. kilovat bor. Ha. 3 kilovat, 1000 oborotlısı bundan bor, 1000 oborotlısı bor, 3000 oborotlısı bor. Bular ne? Bularimiz 76'lık su nasozlarimiz. Pompani elektrik fili bularimiz. Katta yerlarni sug'ora Ava, oladi. bemalol qalag'ida skvojam tashab qoladi, salma yapdan bemalol tartib olib, 2 milyon bemalol 400 ishlatishlaringiz mumkin. 2 milyon 498 ming so'm bular ekan. Tak. Bularni ko'rsatdik. Endi qaysiga keldik? Endi yo'ldan o'tib ketaveramiz. Tak. Bular ne? Yimanda- Ha, yana eng ulug' o'xshaydi, ba. Havo limanda yana 7,5 kilovatlik 7,5 150'lik razmerda suv nasosimiz tayyor. Dinamom o'zida, suv nasosi ham o'zida komplekt. Bular ne? Bularimiz glubinli nasoslar bular. Glubinli. Bularimiz 250'lik 15 kilovat bu. Hozir 15 kilovatlasi menimcha bormi yo'qmi bilinmaydi, lekin hammasi 11 kilovat. Bular yana toza stilda keldi. Kilovati 15 kilovat bo'lib keldi 15 bular. kilovati yana 9,5 milyon ekan. Ava. 15 kilovatlasi. O'zi bularning orqalaridan qarab nima farqi bor bular? Glubinli. Glubinlerimiz suv tena urib ishlaydigan nasoslar bular. Ha. Sentrabrijlar bor, ular ko'chada durib ishlaydi. Ko'chada. Bu Bular suv suv tenda tena urib ishlaydi. Yine bularımızdan 200'liklerimiz var, 150'liklerimiz var. 8 milyon 200 Ava. ekan. 200'lik Kichkina. 11 kilovat yine. Bular Hava 150'liklerimiz var yine. bular 150 yine. Hava 150'likimiz var yine. 220'de işledi 2 milyon 200 milyon 2 var. milyon 200 milyon. Hava 150'likimiz 3 fazla işledi yine 5 milyon 650 milyondan. Yine. Su nasozlar. Bular glubinli su nasozlar. Hava glubinli su aslında Bular durib ham shu işledi. Hava bularımız hem yine şu. Mhm. Şu filmlerden. Bunda yine dinamlarımız hem var. Bir umut benim gösterdiğimde. Dinamlar yine. Yani ayttıran dinamlarım yine hem türdeki delede işledi. Bularımız su nasoz. Yukarıya devlene beradon nasozlar var. Bular Hava yuqoriga chiqib, üçüsü. yuqoriga napor bilan beradi. Hava yukarı ve Su nasozlar. etajlara su beriş hem makineden var mı? 2 milyondan boshlanadi yine. 2 milyon 1 milyon 900 ekan bak yine. Hava dinamlarımız hem yine 3 milyon etrafında. 3 milyon etrafından Hava çıkadı yine. 1 milyon, 1,5 milyonluk dinamlarımızdan hem var. Bulan hem admotkesi 100% emmesi. Miyiz yine özünden yazıp kötü yine. Görence de ben. Hava. İbolarınız ne? Ya bu nasozlarımızdan hem yine 50'lik. Bulan hem 3 fazı var. 150'liklerimiz var. 2,5 milyondan çıkardı. 50'liklerimiz var yine 1 milyon 600, 1 milyon 700. Şu taraflarından çıkardı. Bular ne? Bu nasozlarımız skojun içine taşıp işe dolu nasozlar bular. Ne priminde hazır bize de köpinçi hazır. O yüzükte köp kakadırlar skojuna. Hava. Bularımız emmesi yüzüge bir molat düşer. Düşedin doğru taşak koyar. Aa içine taşak koyarız. Bularımızdan bakası 950 milyondan 1 milyon 200 150 şu tarafta etrafında çıkardı.
900 1,5 million atrofida hammasang. Doğru. Kilovatına qarab, vatana qarab. Hamma kilovatdan bor bemalol. Ba, hammasidan bor. Gelib. 3 fazlasan bor, 220 san bor. Qaysi paydan kerak bo'lsa, to'p berib bilamiz. Bularni yana kelsalar bemalol, optima taxlab, chiroyli qilib boqada berib bilamiz. Xudo Shunda xolasa. nomerlarni qo'yamiz. Bemalol kelaversa, Urganch Ray Center tarafda G'imzima kafening yonida hozir ko'chaga chiqib ham o'zi adreslarni ham tushuntirib ko'rsatib o'tamiz. Volts Instro do'konimizning adresini tushuntiradigan bo'lsam, bu tarafda Ko'na mashin bozor, Zapchast bozordan kelaverishda chap qo'lda bo'ladi. Bu tarafda Urganch buyum bozor, ya'ni Ray Center bozordan kelaverish Uzgazoydan o'tgandan keyin G'imzima kafeni to'g'risida Volts Instro do'koni. Bemalol sizlarga suna so'zlar kerak bo'ladigan bo'lsa, shu do'kona kelaverasizlar. Hammaga rahmat. Bugungi videomiz tamom bo'ldi. Like bosish, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar.